Ha? Ismoil aka, mingga kiraver aka. Tog'a, mingga kiraver aka. Tog'asini aka deyveradi. Nevaralar o'g'ri bu. Nurullo, qo'ysanglarmi? Ham akang bo'ladi. Nimasi yo'q, to'g'ri gapda. Gapiraver, nimasi yo'q. Yo'q. Ha, shu gaplar. Mana yaxshi gaplarga ishonaylik. Ha, Hamisha xursandchilik bo'lsin. shunday. Yurt xudo Alloh omadingni bersin, uka. Aytgan Shu'laxon. Bolakayni baxtiga sog' bo'lgin. Hamma oilasi baxtli, sog' salomat yetib borsin. Mana shu Hamisha sog' salomat bo'linglar. Odil aka, sizdan tinch yo'ling, ishlaringizga omad aka. Bosdik. Rahmat adash, rahmat. Mana shu Murosa yo'lib qoldik ikkala. Olganinglar oltin bo'lsin. Shunday bo'lsin. To'g'ri gapda. Omadinglar bersin hammamizga. Salomat bo'ling. Xudo berardan qismasin Allohim hammamizga. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Ozmi ko'pmi barakasini bersin. Yaxshilikka qo'shilamiz. Ana.